Hamma davlatga borgan vaqtimda shu davlatni men berishdan burun ashundaqa shu davlat hukumati bilan Xitoy tashqi ishlar ministrligi yoki elchixona o'tirdi mojaro chiqdi. Hatto Xitoy hukumati Yevropa parlamentga bir bayonot yozib taqatdi. Bütün parlament a'zolariga meni shunda qo'rqinchli narsalarni yozib, meni Yevropa parlamentdan kirgizmaslik, Dunyo Uyg'ur qurultiyining gapini anglamaslik, bularni qo'g'lab chiqarish degan qatorliq iboralarni ishlatdi. Lekin Avrupa parlamentidagi barliq adil parlament a'zolari bir ayol kishininki, bir onaninki, 11 bolaning onasininki o'zining xalqining kishilik huquqini talab qilsa, bunda haqorat qilish to'g'ri emas deb meni chaqirib opirib, qaytadan ko'rishib, mening ahvolim texmi yaxshilanib ketdi. Endi lekin u davlatlar men aytdim, shu g'arb dunyosida, demokratiya davlatlardan rozi bo'ldim. Xitoyning undaq degan gapiga ishonib ketgani yo'q. Ular bizga eshiklarni ochdi endi. Haqiqiy amaliy ish qilsa, haqiqiy Jungo bilan so'zlashgan vaqtida Xitoy hukumatining bizning kishilik huquqimiz masalasini, Uyg'urlarning kishilik huquq masalasini kun tartibga, shu davlatning tashqi ishlar kishilik huquq kun tartibiga kirgizish kerak. Masalan, shu millatningki masalasiga qaraydigan maxsus vakillarni hukumatda, parlamentda qo'yish kerak. Her qitim bizning vaziyatimizni kuzatib turish kerak. Mayli Tibet olsun, mayli Uyg'ur olsun ashna qilish kerak. Endin bular bizning masalamizni qo'liga olgandan keyin, mas'ul bo'lib olgandan keyin Xitoy bilanmi bu o'zining kun tartibiga qo'yilgan narsa suhbatga qo'yildi, Xitoymi buni e'tirof qildi. Shunda bo'lgan vaqtda Uyg'urlarning ustidagi zulm ondan to'xtaydi. O'ltirilish, shunda qo'rqmay qirish, qirg'inchilik qilishning oldini olib bo'ldi.